Zidan Fransiya terma jamoasini hech qachon boshqarmaydi. PSG'ning sobiq futbolchisi Jean-Michel Larki, Real'ning sobiq bosh murabbiyi Zinedine Zidane Fransiya terma jamoasini boshqarishiga ishonmayapti. Men Zidane hech qachon Fransiya terma jamoasini boshqarmasligiga pul tikishga tayyorman. Bu mening fikrim, menimcha endi uni bu ish qiziqtirmaydi. Shuningdek, Zinedine Didier Deschamps'dan yaxshiroq ishlashiga ishonchim komil emas. So'nggi 12 yil davomida uch ranglilar eng yuqori darajada o'yin ko'rsatmoqda, dedi Larki RMK Sport bilan suhbatda. Eslatib o'tamiz, Deschamps 2012 yildan buyon terma jamoa bosh murabbiyi hisoblanadi. 2024 yilgi Yevropa chempionatida Fransiya terma jamoasi yarim finalga yetib borgan va u yerda Ispaniyaga 1-2 hisobda imkoniyatni boy bergandi. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Semirmoqchi bo'lganlarga Samiva mahsuloti 1 oy davomida 7-10 kilogacha massa beradi. Mutlaq bezarar Ginseng o'simligidan tayyorlanadi. Sof savdo internet magaziniga murojaat qiling. Zakaz berish uchun nomerlar bor. Metrogacha yetkazib berish mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga Metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Husanov boshqa jamoaga o'tib ketadi. Abduqodir Husanov 1 yil muqaddam Lens jamoasi safiga qo'shilgandan beri UEFA'ning barcha nufuzli musobaqalarida ishtirok etib ulgurdi. 20 yoshli himoyachimiz o'tgan mavsumda Chempionlar Ligasi va Yevropa Ligasida ikkita uchrashuvda maydonga tushgandi. Bu mavsum Abduqodir ko'hna qit'aning 3-chi nufuzli xalqaro turniri Konferensiyalar Ligasida to'p tepdi. Konferensiyalar Ligasining guruh bosqichiga chiqish uchun o'tkazilgan play-off o'yinlarida lastiklar Gretsiyaning Panathinaikos jamoasiga ro'baro bo'ldi. Fransiyadagi ilk uchrashuvda mezbonlar 2-1 hisobda g'alaba qozongandi. Javob o'yini oldidan Will Steele tarkib tanlashda qiyinchilikka duch keldi. Shu paytga qadar Lansning himoya uchligini tashkil qilib kelgan 3 nafar futbolchidan ikkitasi o'yindan chiqdi. Facundo Medina birinchi bahsda qizil kartochka olgani uchun diskvalifikatsiyadan o'tadi. Lans murabbiylar rahbariyati va muxlislarni Dansoning o'rnini qaysi futbolchi bosa olishi qiziqtirmoqda. Bu ishni Abduqodir Husanov uddaladi. Garchi Lans Afinada 0-2 hisobda yengilgan bo'lsa-da, o'zbekistonlik legioner Lans tarkibida eng yaxshi o'yinchi bo'ldi. Lans faoliyatini yoritib kelayotgan lenses.com portali an'anaga ko'ra, uchrashuvda Lansliklarning eng yaxshi o'yinchisini aniqlash uchun so'rov tashkil qildi. Natijalar quyidagicha. Husanov 42.27%, Diouf 26.36%, Thomson 18.95%, boshqalar 2%dan kam. Lenses.com sharhi. Kutilgandek Abduqodir Husanov himoya markazida Kevin Dansoning o'rnini egalladi. Mag'lubiyatga qaramay o'zbek futbolchisi aniq va bexato harakatlar bilan ajralib turdi. Uchrashuvni yaxshi boshlagan Endi Diouf maydon markazini yaxshi ushlab turdi, biroq tanaffusdan keyin uning o'yinida pasayish kuzatildi. Shuningdek, Lens muxlislari ham futbolchilar o'yini bo'yicha o'z fikr mulohazalarini bildirib o'tdi. Sil 13.62. Abduqodir Husanov va Malang Sardan ko'p narsa kutilgandi. Ular o'zlariga yuklatilgan vazifani yaxshi uddaladi. Sotoka penaltini bajara olmagani yomon bo'ldi. Gradit raqib hujumlarini o'tkazib yubordi. Haydarani nega haligacha maydonga tushirishayotganini tushunmadik. Titr 62. Husanov masalasida hech qanday shubha yo'q edi. U Dansoning yo'qligini bildirmadi. Bu futbolchi endi zaxirada o'tirishga ko'nmaydi. Abduqodirning salohiyatini inobatga olgan holda tez orada boshqa jamoaga o'tib ketishiga ishonamiz. Tibo 13.07. Men ham yuqoridagi fikrga qo'shilaman. Gretsiyadagi o'yinda Husanov Yevropada ham zo'r o'yin ko'rsata olishini namoyish qildi. Himoyani zo'r ishladi. Raqib futbolchisi Fotis Yonidisga o'yin bermadi. Dansoning qaytishi Abduqodirni yana zaxira o'rindig'iga qaytaradi. Balki Facundo Medina yoki Jonathan Graditning o'rnini to'liq unga berish kerakdir. Husanovni qo'ldan chiqarmaslik kerak. Bu kelajagi porloq o'yinchi. Ta'kidlash joizki, Abduqodir Husanov yosh bo'lishiga qaramay har qanday musobaqa va uchrashuvlarda asosiy tarkibda o'ynashga qodirligini yana bir karra isbotlab bo'ldi. Endi murabbiylar shtabi unga yetarli darajada o'yin amaliyoti berishdan umid qilamiz. Yangi to'purar Shomurodov bilan raqobatga tayyorlanmoqda. Yuqori o'rinlar va Chempionlar Ligasi yo'llanmasi uchun kurashni maqsad qilgan Roma yangi mavsum oldidan asosiy hujumchi sifatida ukrainalik Artyom Dobikni olib keldi. Poytaxt bo'ralari bu transferga 30,5 million yevro sarfladi.
Yoviki o'z yurtidan tashqari Moldova va Norvegiya chempionatlarida tajriba oshirgan. O'tgan mavsumda Jirona sharafini himoya qilib, La Ligadagi debyut mavsumida 36 uchrashuvda 24 ta gol va 8 ta assist muallif bo'ldi. Ispaniya chempionatining eng yaxshi to'purari bo'lgan 27 yoshli forvard Yevropaning grand klublari nazariga tushdi. Ukrainalik to'purar takliflari orasidan Roma Chorlovni qabul qildi. Roma katta tarixga ega, fantastik muxlislari bor buyuk klub ekanini bilaman. Olimpiko arenasidagi muhit o'zgacha va buni darrov his qildim. La Ligada to'purar bo'lish muhim, bu sovrin o'zimga bo'lgan ishonchni oshiradi. Men Italiyadagi ham ana shunday sovrinni qo'lga kiritishga urinaman. Bu juda katta sarguzashtlik bo'ladi, chunki men ham bir paytlar Italiya chempionatida o'zini ko'rsatgan Andrey Shevchenko singari hujumchiman. Maydonda nimalarga qodirligimni ko'rsataman, dedi Artyom Dovik Rim klubiga qo'shilgandan keyin. Dovikning seriyadagi debyuti o'zi kutgandek chiqmadi. Kaleri va Empoliga qarshi uchrashuvlarda to'liq o'ynagan forward raqiblar darvozasiga yo'l topa olmadi. Romaning yangi mavsumdagi debyut golmoni Artyom Dovik, Paulo Dybala, Matias Suleyka va asosiy hujumchilarga emas, maydonda atigi 13 daqiqa harakat qilib, Empoli himoyasini titratib tashlagan Eldor Shomurodovga nasib etdi. Hozirgi bosh murabbiy Daniele De Rossining boshqotgan italiyalik mutaxassis o'zbek futbolchisiga munosabatini o'zgartirdi. Eldor mashg'ulotlarda aksariyat o'yinchilardan yaxshi mehnat qilayotganini va o'ziga aynan mana shunaqa o'yinchilar kerakligini ta'kidladi. Ukraina va jahon futbolini yoritib kelayotgan Fanday sayti ekspertlari Romaga asosiy hujumchi sifatida olib kelingan Artyom Dovik endi Eldor Shomurodov bilan raqobatlashishiga to'g'ri kelishini ta'kidlamoqda. Endi Artyom Dovik Roma asosiy tarkibidagi joy uchun raqobatga kirishishiga to'g'ri keladi. Rim klubi ukrainalik futbolchidan oldin gol urgan boshqa hujumchini tarkibda olib qoladigan bo'lyapti. Roma seriyaning dastlabki 2 turida atigi 1 gol urdi. Bu to'pni Artyom Dovik emas, Eldor Shomurodov Empoli darvozasiga kiritdi. Italiya matbuoti, xususan Carriera dello Sport nashri rimliklarda o'zbek hujumchisi bo'yicha takliflar borligi haqida ma'lumot tarqatyapti. Shu bilan birga yana bir nufuzli manba La Gazzetta dello Sport Roma mutasaddilari angliyalik hujumchi Temi Abrahamni qo'yib yuborib, jamoada Artyom Dovikka raqobatchi sifatida aynan Eldor Shomurodovni olib qoladigan bo'lyapti, deb yozdi Fanday sayti jurnalisti Andrey Shevchenko. Ta'kidlash joizki, Eldor Shomurodovning Artyom Dovikdan ayrim ustunliklarga ega ligi bor. Birinchidan, o'zbek legioneri A seriyada 5-chi mavsumini o'tkazmoqda va Italiya futboliga har tomonlama moslashib bo'lgan. Shuningdek, hamyurtimiz universal hujumchilar toifasiga kiradi. Asosiy pozitsiyasi hujum markazi bo'lishiga qaramay, Eldor har ikki qanotdan hujum uyushtirishga moslashgan va ayrim uchrashuvlarda yarim himoyachi yoki playmaker vazifasini ham bajarib keladi. Artyom Dovik hali Italiya futboldan tashqari bu mamlakatning turmush tarzi, tili va urf-odatlariga moslashishiga muayyan vaqt ketadi. Maydonda esa Artyom Dovik faqat markaziy hujumchi sifatida o'ynaydi va asosiy vazifasi raqib darvozasini ishg'ol qilish hisoblanadi. Demak, bizni qiziq mavsum kutmoqda.